Tez orada Ukrayna'da iki ta galaba kuni bo'ladi Zelenskiy. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy bugun 9 may kuni o'zining Telegram kanalida video tabrik joylashtirdi. U ukrainaliklarga tez orada mamlakatda ikkinchi bayram yana bir g'alaba kuni bo'lishini va'da qilgan. Biz farzandlarimiz uchun ozodlik uchun kurashyapmiz. Demak, g'alaba qozonamiz. 8 milliondan ortiq ukrainalik halok bo'lgan 2-chi jahon urushida ota-bobolarimiz qilgan ishlarni hech qachon unutmaymiz va yaqin orada Ukrainada 2 g'alaba kuni bo'ladi. Ba'zi odamlarda bittasi ham bo'lmaydi. O'shanda g'alaba qozongandik, hozir ham g'alaba qozonamiz. Kreshchatik Kiyevdagi ko'cha g'alaba paradiga guvoh bo'ladi. Ukraina g'alabasiga nasizm ustidan g'alaba kuni muborak bo'lsin. Ukrainaga shon sharaflar degan u. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, o'tgan kun Ukraina erkin dunyoning to'laqonli qismi va birlashgan Yevropa ekanini ko'rsatgan. Bu ertaga hamma yovuzlik va nafrat bilan qaraydigan Moskvaning yolg'izligidan aniq farq qiladi deya xulosa qilgan Ukraina prezidenti. Avvalroq Ukraina prezidenti xotira va yarashish kuni munosabati bilan ukrainaliklarga murojaat yo'llagan edi.